Marhamat qarang, qanday chiroyli ziyoratgoh joyimiz bor. Bemalol bu yerda kelib dam olsangiz bo'ladi, aziz Qanday chiroyli manzara. O'zimizda ham shunday chiroyli joylar bor. Suv oqishini qarang. Barchaga alangali salom. Bizni kuzatib borayotgan muxlislarimiz va podpischilarimiz uchun bugun biz Surxondaryo viloyati Saresi, ya'ni Sangardakda ziyoratgoh joyida boryapmiz. Sangardak shahar mozorida ziyoratgohda borib videoga olib sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Marhamat, Rossiyada yurgan, chet elda yurgan yurtdoshlarimiz uchun bir video rolik qilamiz. Sangardakda juda ko'pchilik so'rashadi va juda ko'pchilik kelgan bu yerda, kelmaganlar bo'lishi ham mumkin. Kelmaganlar bo'lsa kelib bemalol dam olib ketsangiz bo'ladi. Biz Sangardakka yo'l oldik. Qani unda boshladik. Bir yo'lakay birdan yo'llarni va tog'larni ham ko'rsatib ketamiz. Endi chet elda anchadan beri yurgan yurtdoshlarimiz bo'lishi mumkin va boshqalar ko'rmagan bo'lishi mumkin, ko'rganlar ham bor. Endi chet elda turib bu joylarni ko'rsangiz bir boshqacha bo'lasizda. Shuning uchun yo'llarni ham videoga olib ko'rsatib o'tamiz, qisqacha video qilib. Telefonda qo'lda kamera solib o'ynaydi, mashina ham o'ynab ketyapti. Bastım bu favorat. Tog'dan suv oqirgan. Hadi, tog'. Endi tog'da archida o'syapti.
davom etamiz videoni. Yo'lda davom etamiz. Boshdan o'tib oldik. Qishloqlar. Bu yerda yashaganlar mazza qiladi, tog'da havosi tozada. Moykalar ham bor. Bu yerda moyka qilsa bo'ladi, yana chang bo'lib qoladi-da. Ertalab sviji havosi zo'rda berdi. Qo'ylar, atarlar. Sedan dagor qilsa qo'yni sotadi, ha? Tog'dan qaytyapti bular. Toqqa chiqib ketyapti. Asfalt toza qilingan, yaxshi. Bitta joylar o'yilgani. Daryoda suv katta ekan lekin. Tog'larda qanday toshlari bor edi. Suvga qaytargan. Mana sizlar kondan qaytyapti. Kondan qaytyapti. Shunday qilib Sangardakka boryapmiz, yo'l olyapmiz, ha. Asalarilar bor ekan. Tog'da asalarisi zo'r bo'ladi deydi asali. Tog'da bo'ldi. Qarab berlarga dam olib o'tsang mazza qilib. Berlarga har oyda chimasiz bir marta kelib tursang. Endi faqat yozda kunida zo'r bo'ladi. Boshqa kunlar ko'p sovuq bo'ladi-da. Bahor, yozda zo'r chiroyli bo'ladi-da. Toshni kattaring qara tog'iga. Tez kelyapti. Suv ancha katta ekan daryoda. Shu suvda ham baliq bor, ha, yo'q. Tog'lar. Rasada yotib tomosha qilsang bir boshqacha bo'ladi-da o'rda. Muxlislar ko'rib videomizni yoqsa layk bosib qo'ysa. Layk bu tarqatadi, boshqa do'stlarga ham bildiradi. Layk hech qanaqa pul to'lamaydi. Просто одноклассникlarga klass bosadi-yu, bu YouTube'da layk. Shu vazifasini bajaradi. Bu tog'ning balandligini qarang. Qancha ekan, balandligi rosa baland ekan o'zi ham. Kamerada past ko'rinishi mumkin, lekin ko'z bilan ko'rsa masalan. Mana haykal, ha? Haykalni ham ko'rsatib o'tamiz. Haykalga yetib keldik o'zi, ha?
Mana shu yerda dam olayotgan joylar qilsam, nima deydi? Gaz istash, past istash, shunaqa narsalar. Haykal. Xonjizan bu. Xonjizani haykali. Bu taraf Xonjizaga ketadi-da. Mana bu yo'l Xonjizaga ketar ekan. Endi bu yog'iga sekin-sekin ketaveramiz-da. Yo'l sal buzuq ekan-a. Bu buzuqroq. Asta-sekinlik bilan borib Sangardakda aylanib qaytamiz. Va muxlislarimizga ko'rsatib o'tamiz. Dam olayotgan joylarni. O'sha havosi o'zgarib, qara boshqacha havo kelyapti-da. Yaxda bir boshqacha havo odamga yoqadi. Mana sizlarga tashqari tog'larni ko'rsatay. Sal shovqin bo'lishi mumkin, shamol. Joyee tog'larda bular. Bunaqa tog' har qayerda ham yo'q-da. O'zbekistonimizda juda chiroyli tog'lar bor. O'rtadan suv tushgan bo'lsa kerak-da. Suv kelgan ekan. Tog'da yonidan suv chiqib, oqqanda, ancha suv oqqan lekin. Yo yomg'irga kelgan yoki badandan oqqan. Tevadan yomg'irga tushib kelgan desam. Ko'p tushib kelgan ekan-da. Yig'ilib kelgan. Variya qo'shildi, qizildi. Inflyator ham. Bu mana maktab, 40-chi maktab ekan. Yana tomosha qilib yuraman desang, ancha ham kerak bular. Tog'ning suv cho'pdan qarang, oldin yo'q edi bu yerga. Oldin yo'q edi-da, shu chiqibdi. Shu yondan suv cho'pdi. Bordi oqdan. Oldin kam edi-da. Oldin ishlaydi, yo'q, sezonda. 4-5 yil oldin kelganda bunaqa narsa yo'q edi bu tarafga. Nimaga bajagan? Shu tarafdan suv ochibdi, chiqibdi yondan. Manaka qishloq mollari qorni to'yib yo'lga yotibdi, sizga tovlanib yotibdi. Otlar, qo'ylar bo'lsa kerak ancha. Sangardakka ham, Sharamazorga ham yetib kelib qoldik. Yo'q, chang bo'lib ketdi. Tuman. Mana shu yerda yaqinda ochilgan ekan-da bu suv. Shu yerga qara. Chiroyli tushgan ekan. Bu oldin yo'q edi-da bu. Mana qara qanday chiqadi. Xudoning amri bilan oqyapti-da suv shu yerdan. Suvdan ichsang, bitta moshina berasan, chiqarsang. Mana aka tashqaridan ko'rsatay odamlarga. Toshlarning kattaligini qarang, tog' toshlarni, daryoda suv katta. Havosini qarang, tozaligini mana. Mana Sangardakka ham yetib keldik, aziz onachilarimiz. Sangardak videosini ko'rsatib o'tamiz sizlarga.
manzarani qara. Marhamat qarang, qanday chiroyli ziyoratgoh joyimiz bor. Bemalol bu yerda kelib dam olsangiz bo'ladi aziz obunachilarimiz. Videomiz yoqsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Muxlislarim uchun qo'limdan kelgancha videoga olib ko'rsatib o'taman aziz obunachilarimiz. Sangardakka borayotdik, birdan-bir video lavha qilib tomoshabinlarga ko'rsatib o'taylik. Chet elda yurgan yurtdoshlarimizga bir qisqacha bir video lavha bo'ladi. Keyingi safar albatta chiroyli videoga olamiz. O'zimiz bir ish bilan Sangardakka borayotdik. Shunga bir video lavha qilib sizlarga ko'rsatib o'tamiz, video rolik qilib. Videomiz yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Aziz obunachilarimiz, bu yerda kelib dam olib, bemalol oilangiz bilan kelib ketsangiz bo'ladi. Chiroyli manzara. Bu yerda kelib dam olsa o'zgacha gashti. Suvda oqishini qarang, qanday toza, qanday tiniq, shunaqangi chiroyli suv oqyapti. Buni qarang, ichgis keladi. Qarang, qanday chiroyli bo'lib oqyapti. Bu yoqda faqat kelib dam olib suratga tushsangiz juda zo'r bo'ladi. Buni qarang, qanday chiroyli manzara. Bu yoqlarga kelib dam olganda bo'lasizda. Buni ko'rib dam olib, o'zimizda ham shunday chiroyli joylar bor. Faqat o'zimiz kelmaymizlar, ishlaymiz. Agar kelib shu yoqlarga dam olib ketsak, bir dam olganday bo'lamiz. Buni qarang, qanday chiroyli. Suvda oqishini qarang. Odam ko'p bu yoqda. Qarang, tog'ning balandligini. Tosh kattaligini qarang. Maza qildik, videoga olib ham tomosha qilib, odam zerikkanlar chiqib ketdi. Lekin yo'llarni chiroyli qilib qo'yibdi. Bemalol kelib dam olib, aylanib, oilaviy kelib dam olsangiz bo'ladi. Mana bunday spalar, karotlari, hamma narsasi bor, juda chiroyli sharoitlar bor u tarafda. Lekin pastga tushyapmiz tevadan. Kelasi safar ham kelib chiroyli video lavha qilib sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana tevadan tushib kelayotgan Sharsharani suvi pastda ham Sharsharadek bo'lib tushib oqyapti. Oqib borib daryoda qo'shiladi. Kelasi safar obязательно hammasini chiroyli qilib video lavha qilib ko'rsatib o'tamiz. Mana qaytyapmiz endi. Yo'lda qo'ylar. Mana qo'ylar qaytdi. Qo'ylar toqqa chiqib ketyapti. Qo'ylar hammasi toqqa chiqib ketyapti, semiz qo'ylar ekan. Qo'ylar hammasi quloqda nimasi bor ekan-a? Bu nimasi? Qo'ylar lekin hammasi semiz qo'ylar ekan-a? Yaltillab qolgan qo'ylar ekan. Xors qo'ylarda bular. Ha? Ko'zim deb fotolarni. Qo'ylar yo'ldan bilan Sangardak ketyapti-mi qo'ylar?
Shoshilib qayerga borasan? Buni qarang. Qanday chiqyapti? Qo'zini 1 million deydimi? 100 ta. 100 ta olsang ham 1 milliondan deb. Mayli, qo'zilarni 1 milliondan bo'lsa berar ekan. Ketyaptimi, ketyaptimi, qayerga boryapti? Qayerga boryapti? Mana shunday qo'zilar 1 million deyapti. O'qib ketadimi endi? Nechta aka qildi o'zi? Qancha ekan? Soni nechta yerga? 5 ta bormi? Ko'p emas, 5 tadan ko'p qo'y bor ekan. Men qo'ylarni qara. Qo'zilarni ketishini qara. 1,5 mingta qo'y bor ekan shu yerga. Mana aka Surxondaryoning qo'ylari 1,5 mingta. Oldi 1,5 million deydi, 1 million deydi. 1 milliondan terib olyapti qo'ylarni. Qo'zlarni, mayda qo'zlar. Shu bilk qo'zlarni bilamansiz, shu bilk qo'zlarni 1 milliondan terib olyapti. Sana suv cho'kdi. Mana aka bu tarafdan ham qara qanday suv cho'yapti. Boradi. O qo'ydi. Bozor qo'y. Boradi, hamshira. Ha? Sangardak qishlog'iga bir borib kelaylik. Qo'ysa, bizda kechib qo'ygan bo'lar ekan-a. Kechib qo'ygan. To'rtta kechib 6, 7 bo'lganda bilmayman. Bulutligi uchun daryoda suv katta. Lekin chin dam olgan joylarda bular. Qo'limizdan kelganicha mana shunday Sangardak ziyoratgohini, ya'ni shahar mozorida videoga olib ko'rsatib o'tdik. Kelasi safar chiroyli videolar qilib to'liq videosini ko'rsatib o'tamiz. Aziz obunachilarimiz, videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Kelasi safar va kelasi videoda ko'rishguncha aziz obunachilarimiz, sizlar uchun bizlar xizmatdamiz doim.